بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزيز دين قردشلر. bugungi suhbatimiz ham ilm odoblari haqida boradi va inshaalloh bugun agar e e e e imkoniyatimiz boricha harakat qilsak ajab emas bugun ilm odobi haqidagi aytmoqchi bo'lgan nuqtalarimizni yakuniga yetkazib ertadan boshqa mavzuga o'tamiz o'tgan galgi suhbatimizda e muroqaba haqida to'xtalgan edik ya'ni toibi ilm hamisha allohning muroqabasida bo'lishi lozim allohning kuzatib turganini qalbidan kechgan kechinmalarini da bilib turganini hamisha yodda tutishi lozim shu bilan birga inson o'zini ham muroqaba qilib turishi lozim muroqaba inson o'zini o'zi muroqaba qilib o'zini o'zi hisob kitob qilmasa inson orqaga ketaveradi beparvo yuraveradi shuning uchun hasibu hisob kitob bo'lmay turib o'zinglarni hisob kitob qilinglar deyilgan biloldeb hazrati bilol roziyallohu anhudan rasulullo akram alayhissalotu vassalom so'raganlar ey bilol sening shippaging tovushini eshitdim jannatda bizdan ildamlab ketyapsan biz bilmaydigan nima amaling bor deb so'raganlar shunda u kishi aytganlar men har doim tahorat olgandan keyin namoz o'qiyman ikki rakat nafl shukruuzu deb qo'yamiz buni ikkinchisi o'zimni har kuni hisob kitob qilaman tolibi ilm har kuni o'zi har ilm o'qiganda har ilm kitobini tugatganda va umuman hayot davomida o'zining olayotgan ilmini hisob kitobini qilib borishi lozim va ularga qanday amal qilyapti buni ham kuzatib borish lozim shu bilan birga niyatini ham hamisha tahlil qilib turish kerak niyatni yaxshi niyatda boshlaysiz lekin qanaqadir omillar sabab bo'ladi manfaatlar shon shuhrat va hokazolar sabab bo'lib niyat buzilishi mumkin o'zgarishi mumkin chalg'ishi mumkin shuning uchun niyatni muroqaba qilib turish lozim bo'ladi tasavvuf mashoyihlari yani mana shu muroqaba niyatni inson o'zini qalbini muroqaba qilishi borasida juda ko'p tajribalarni aytadilar jumladan inson o'zini o'zining amali orqali amali orqali o'zining niyatini muroqaba qilishi mumkin ya'ni manfaat kelgan paytda dunyoga manfaat kelgan paytda harakat qilib boshqa vaqt agar to'xtab qolayotgan bo'lsa demak niyatda ishkarlik paydo bo'lgan bo'ladi shunga o'xshash xullas inson o'zini o'zining niyatini zohur botinini muroqaba qilib borishi lozim bu ilm talabidagi odoblardan balki shartlardan hisoblanadi ilmning odoblardan yana biri o'rgangan eshitgan o'qigan narsasini qalbda saqlab qolish ongida saqlab qolishga harakat qilish rasuli akram ayhvassalam o'zlarining bir nechta hadislarida aytganlar bizdan bir hadisni eshitib uni eshitgandek yodlab olgan odamga eshitgandek yetkazgan odamga bir hadisni o'zida olib qolib yaxshi yodlab uni boshqaga yetkazgan odamga olloh uning rahmati bo'lsin alloh uni yuzini yorug' qilsin deganlar o'sha <laughs> o'sha hadislarda ilmni yodlab olish targ'ib qilingan ilmni yodlab olish uchun nima qilinadi mana yani kitob o'qiymiz hammamiz esda qolmaydi deydi ko'p odam o'qiyapman o'qiyapman deydi esda qolmaydi nima qilish kerak birinchidan ma'lumotni bitta o'qigan deb olib qoladigan zehn u juda noyob narsa bo'ladi hammamizda bitta o'qiganda qolmaydi bita o'qiysiz esdan chiqadi yana qayta o'qiysiz yana esdan chiqadi bitta hadisni bitta kitobda ko'rasiz esdan chiqadi ikkinchi kitobda ko'rasiz yarmi esdada qoladi uchinchi kitobda ko'rasiz keyin yaxshiroq esda qoladi shu bilan birga ilmni yetkazish uni saqlovchi eng katta demak vosita hisoblanadi siz o'qiganingizni oshna og'anilarga farzandlarga jiyanlarga aytib bering aytib bersangiz juda yaxshi qoladi shu bilan birga odam o'ziga o'zi gapirib aytishi ham mumkin o'qigan narsasini ilmni odoblari quyidagilar deb qisqacha sanab o'tishi mumkin oynaga qarab olib bu ham demak mana shu e, ilmni yodlashni yodlashni am yani osonlashtiruvchi omillardan hisoblanadi endi undan ham qulay vositalar undan ham qulay uslub ilmni yozib qolish eshitgan narsani yozib qo'yish o'rgangan ilmini qayergadir ishoralarini qaydlab qo'yish hozirgi kunda manaqa vositalar ko'payib ketdi ovozni yozib qo'yish saqlash kitobni saqlash mana shunga o'xshash olingan ilmni saqlab borishga ham qunt qilish kerak o'qigan paytingizda eshitgan paytingizda xuddi hamma narsani tushundingiz esingizda qolayotganga o'xshayveradi keyin u xotiradan o'chib hech eshitmagandek bo'lib qolishingiz mumkin chunki xotiraning tabiati shu bir narsa yangi ma'lumot kelsa eskisini tashlab yuboradi ko'proq uni saqlab qolish uchun demak mana bunga o'xshash jihozlardan ham foydalanilsa maqsadga muvofiq bo'ladi ilmning odoblaridan navbatdagisi xavf va rajo bo'ladi xavf va rajo nima xavf qo'rquv rajo umid ilm toliba hamisha ollohdan xavf va rajoda bo'lishi lozim katta katta bo'lmaydi men o'qib tashlayman o'qib tashlayman deb bo'lmaydi xavfda bo'lishi kerak lekin hech narsa qilolmayman men deb noumid ham bo'lmaslik kerak rajo umid bilan bo'lishi kerak egallayman olim bo'laman qori bo'laman va hokazo masalan bir surani yodlamoqchisiz o'shanga men eplayman xudo xohlasa degan qattiq qasdingiz bo'lmasa olmaysiz bir hadisni esda olib qolmoqchisiz o'shani yodlab olib qolaman degan sizda umid bo'lmasa yodlashingiz qiyin bo'ladi lekin katta ketmaslik kerak men yodlab tashlayman u qilaman bu qilaman deb bu narsa insonni insonni adashtishuviga olib kelishi va allohga suyanishini yo'qqa chiqarib qo'yishi mumkin shu bilan birga hidoyatda katta ketish ham bo'lmaydi ba'zi odamlar bor shu o'zini hidoyatda deb biladi endi hammamiz o'zimizni haqda deb bilamiz bu tabiiy hol lekin juda haddan oshib o'zidan sal boshqacha o'ylagan odamni ila adashchanga chiqarib biz hidoyatdamiz sen tamom zalolatga o'tib ketding va hokazo qilib katta ketib yborish bu ham yaramaydi balki inson haqdaman deb aniq ishonadi lekin haqdan adashib qolmaydigan xavfda ham bo'lishi kerak alloh haqdan toyiltirib qo'ymasin degan xavfda bo'lish kerak alloh olloh va taolo qur'oni karimda banu isroildan bir banu isroildan bo'lgan bir insonning hikoyasini keltiradi biz oyatlarimizni bergan ilm bergan kishi keyin undan biz o'sha oyatlarni sug'urib olgan olganmiz o'sha insonni hikoyasini ularga tilovat qilib ber shayton uni shayton o'ziga ergashtirib yubordi va yo'ldan ozganlardan gumrohlardan bo'ldi agar xohlasak biz uni o'sha oyatlar bilan darajasini ko'tarib qo'yar dik lekin u yerga yopishib oldi ya'ni u dunyoviy manfaatga qarab ketib qoldi havo nafsiga ergashdi yerga yopishib havoga ergashdi deganda dunyoviy manfaatga intilib qoldi va xohishiga ergashdi ilmni haqni emas xohishini istab qoldi xohishini istash nafsga tovba bo'lish deganda faqatgina ayolga qiziqish pulga qiziqish tushunilmaydi inson o'zining rayiga o'zining buzuq fikriga ergashib ham havoga ketib qolishi mumkin haqdan toyilib o'sha o'sha yo'lda demak adashuviga ketib qolishi mumkin haqni u qanday bo'ladi haqni ko'radi qalb aytadi vijdon aytadi haq mana u turibdi deydi lekin gapidan qaytgisi kelmaydi nimalardir deb qo'ygan undan qaytgisi kelmaydi shu ketdi endi adashuvda davom etishga o'tib qoladi mana shunday bo'lish bo'lib qolishning xavfi demak tolib ilmda bo'lishi kerak allohdan hamisha hidoyatini inoyatini so'rab turishi lozim ilm talabidagi navbatdagi odoblardan biri vaqtning tasarrufi tartibini yaxshi qilish vaqtni agar yaxshi tartiblab qat'iy o'shanga amal qilinsa juda ko'p narsaga inson ulguydi agar vaqtda tasarruf noto'g'ri bo'lsa baraka bo'lmaydi shuning uchun vaqtni tartiblab olishi lozim ilm uchun alohida vaqt ajratish va o'sha vaqtda kitob o'qiydigan kitobini o'qish yodlaydiganini yodlash lozim masalan hozir bitta surani yodlash desa ko'zimizga katta ko'rinadi ohu deymiz lekin bir oyatdan yodlab ko'ring masalan bugun Allahu Allah, in shaitan arajim. Bismillahi al-Rahman al-Rahim. Wei lillik kulli huma zatilumaza. Bol. Sıçını. Beş mehal namaza namazdan kim? Namaza aldın. Beşte beşte okuy. Burda dakika ya muhafazketmedi, öyle ki niyetlerin var. İrtica. Al-Ladhi jama'ama u'adda. İkinci ayat diye atla buyas. Tar tab vakit. mana shu mana shunga ajratilgan vaqtni har kuni agar tartib bilan o'z vaqtida adosini qilsangiz o'zigiz bilmagan holatda ancha surani yodlab qo'yasiz bir e, loyiha bor o'n yilda qori bo'lish degan har qanaqa ishchiyu dehqon kattayu kichik qori oladi o'sha loyiha bo'yicha deb taqdim qiladi o'n yilda hozir ellikka kirgan bo'lsangiz oltmishga kirganda qori bo'lasiz qirqqa kelgan bo'lsangiz ellikka kirganda hofiz quron bo'lasiz hech bir ishingizga hech narsaga xalaqit qilmasdan hech narsa o'zgarmasdan bo'ladi qanday nima bilan vaqtni tartibi bilan vaqtdan unumli foydalanish bilan <laughs> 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 ilm odoblaridan balki shartlaridan biri maqsadni aniqlashtirish deyiladi <laughs> <laughs> maqsadni ham aniq qilib olish kerak eshitasiz ketaverasiz o'qiysiz ketaverasiz baraka bo'lmaydi nimadir maqsadni aniq qilib olish kerak xususan biror ilmda mutaxassislikni niyat qilgan odam ya'ni qaysidir ilmda mutaxassis bo'lishim kerak degan haqiqatni anglagan odam qaysi ilmda mutaxassis bo'lmoqchiligini oldini aniqlab olish kerak buni inshaalloh keyinroq e, bayon qilamiz undan keyingi ilmning odoblaridan biri imkoniyatni g'animat bilish imkoniyat mana shu imkoniyat hozir bizn o'tirishimiz suhbatlarimiz so alhamdulillah buni g'animat bilish kerak tartib bilan so'zlab ketishga harakat qilyapmiz ha tartibini buzmasdan buni o'zlashtirib borishimiz kerak bu ma'lumotlar birovning ixtirosi emas bular hammasi qur'on sunnatdan olingan va ulamolarning qur'on sunnatdan istifoda o'laroq xulosa o'laroq olgan demak natijalari hisoblanadi imkoniyatni g'animat bilish lozim yoshlikni g'animat bilish lozim yoshlikni g'animat bilish deganda biz faqat shu yigirma yoshgacha bo'lgan yoshni deb tushunmasligimiz kerak har birimiz ertadan bugun yoshmiz kelasi yildan bu yil yoshmiz inson qirqqacha kamolotga qarab o'ssa qirqdan keyin sekin orqaga qarab ketadi sekin sekin iqtidorlar va hokazo pasayib boradi to'g'rimi lekin ikkinchi tomondan tafakkur pishib boradi tafakkur xulosasi pishish jihatidan u ulg'ayaveradi ya'ni bugun yosh bugun ertagalik quvvatidan ko'ra bugun quvvati bor baribir bari bari. ertagalik salohiyatidan ko'ra bugungi salohiyati yuqori bo'ladi o'shaning uchun har bir imkoniyatdan foydalanib borish lozim bo'ladi ilmni faqat kitobdan olishga cheklanmaslik ulamolar sahofiy deb qo'yadi ya'ni sahifa sahifachi deb qo'yishadi ilmni faqat sahifadan olgan odam baraka topmaydi ilmni ustozdan olinadi va ustoz ustoz tanlashda ham albatta ustozning demak taqvosi salohiyati omonatdorligi xususan din ilmida sanadi borligi ya'ni qo'lida qog'oz bor degani emas sanadi bor degani sanadi bor degani olgan ilmini o'zidan yuqoridagi ustozlardan olgan o'zicha o'tirib kitob o'qib olib olim bo'lib olmagan ustozni huzuriga borgan cho'kkalab o'tirgan haligi mehnatini qilgan bag'rini zaxga berib ilm o'rgangan bu ustozni huzurida ilm o'rgangan odamni san'ati bor deyiladi endi sizni san'atingiz bor undan keyingi san'at bor undan keyin san'atsiz bo'lib qolmasin san'at rasuli akram alayhissalotu vassalomgacha ulangan bo'lsin chunki din ilmi u zot alayhissalotu vassalomdan taralgan shuning uchun ilmni kitoblardangina olishga cheklanmay ustozlarning suhbatlaridan ustozlarning demak e, majlislaridan olishga harakat qilish lozim biz ochig'ini aytishimiz kerak mana shu narsa bizda juda ham sus deyarli endi mana mana shu suhbatlarni alhamdulillah ancha muncha shunga qo'shsak bo'ladi jumadagi suhbatlar u ilm olishga kifoya qilmaydi u endi u jumadagi suhbat u ijtimoiy bo'ladi ko'proq eskidan shunaqa bo'lgan jumadagi suhbat u ilm talab ilm o'rgatish bo'lmaydi u u bir haftalik to'plangan muammolar kelasi haftadagi muammolar jami ijtimoiy ko'proq lekin ilm bu ustozdan tartib bilan o'rganiladi imom buxoriy masjid kalonda dars berganda hadis aytgan paytda o'n minglab odamlar eshitgan sahihi buxoriyni to'qson ming odam eshitgan u vaqtda mikrofon bo'lmagan nima qilgan deyishingiz mumkin u vaqtlarda muballiq bo'lgan buxoriy aytadi h deb aytsa u daryoda shuni eshitgan odam haddaa deydi undan keyingisi undan eshitib aytadi o'sha o'n ming odamga shunaqa qilib yetkazishadi ilmni ustozning har bitta lafzini muballiqlar shogirdlar yetkazib yetkazib bir, bir vaqtni o'zida o'n ming o'n besh ming ellik ming odamga dars aytishgan ilm shunaqa bo'ladi hozir bizda ilm desa faqat talabalar madrasani talabalari tushunadi unaqa bo'lmaydi ilmni aslida har bir musulmon odam farz ilmni o'rganishi kerak o'rganganda ham ustozdan o'rganish kerak tartib bilan o'rganish kerak ana bunda din binosi mustahkam bo'ladi yani, rasm chizsangiz ham agar inson rassom rasm chizsa tartib bilan chizadi xohlagan joyidan rangda boshlab xohlagan chizig'idan boshlasa rasm chiqmaydi oddiy de, bitta rasm ham tartib bilan bo'ladi birinchi masalan qaysi o'q ok. chiziqlarini chizib olish kerak to'g'rimi ikkinchi qaysi ranglarni berish kerak hammasini tartibi bor hozir siz bilan bizni olayotgan ilmimiz ko'pincha betartib betartib bo'lgandan barakasi yo'q haligi surati ham go'zal chiqmaydi keyin unish adashib ketib qolyapti bunisi bu yoqqa ketib qolyapti anaqa urushga ketib qolibdi u bo'pti bu bo'lti nimadan shular bularning hammasi tartibli ilm yo'qligidan boshqa gap yo'q tartib bilan ilm olganlarning birortasi o'shanaqa yanglishuv yo'lga kirmagan yo'q tartib bilan ilm olinsa mana shunda de, demak haqiqiy ma'noda ilmga ilmga inson ega bo'ladi va haligi aytganimizdek mana shunday ustozlar bilan ustozlar bilan suhbatlar bo'lishi kerak hindiston ulamolari aytadi shunday ilmlar borki u kitobdan topilmaydi deydi kitobdan chiqmaydi u u ustozlarni qalbidan qalbga olinadi qalbdan qalbga o'tadi u i u internetdan o'tmaydi u u mana bu kitoblardan sahifalardan o'tmaydi u bevosita muloqotda qalbdan qalbga o'tadi ana shunday ilm rasuli akram alayhivassalomdan kelayotgan ilmni o'zlarining nasibalariga yarasha ko'tarib kelayotgan ulamolar alhamdulillah hozir ham bor mana shunday bevosita muloqot ilm bizning yurtimizda qadimdan bo'lgan va mana shunga imkon qadar demak harakat qilishimiz lozim bo'ladi oxirgi odob bugun shu suhbatni tugatib qo'yishimiz uchun mavzuni ozgina qo'shimcha qilamiz bir ikki daqiqa rozi bo'lasizlar oxirgi odob ilmga amal qilish o'zi oxirgi emas biz aytmoqchi bo'lgan odoblarning oxirgisi deylik biz mana shu suhbatda aytmoqchi bo'lgan ilm odoblarning oxirgisi bu ilmga amal qilish ilmga amal qilish deganda bizga faqat shu olim odam ilmga amal qilishi kerak deb tushunishadi uniqi bo'lmaydi har bir odam bilganiga amal qilishi kerak demak olimni amali ko'proq bo'ladi olimning amali ko'proq bo'lishi kerak ilm ko'paygan sari amal ko'payishi kerak ana o'shanda u ilm manfaatli bo'ladi ana o'shanda u ilm haqiqiy ilm bo'ladi imom buxoriy aytganlarki endi bu borada biz juda ojizmiz lekin hammamiz imkon qadar islohga qarab yurishimiz kerak inson xatodan emas lekin xatoda muttasil ketish bu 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 do'zaxga qarab ketish bo'ladi inson xatodan xoli emas xatoni tushungan zamon o'zini o'nglash o'zini imkon qadar isloh qilish yo'lidan kamolot sari borishi bu unga vojib kecha siz namozingizda xushu kamroq bugun yaxshiroq bo'lsin kecha siz bitta sunnatga amal qilmasangiz bugun o'rgandingiz bugun amal qilib mana shunday o'sib boriladi imom buxoriy aytganlar men olloh subhana va taolo meni g'iybat haqida so'roqqa tutmasligini men umid qilaman degan qanday qilib deyishgan ya'ni g'iybat haqida olloh meni savol javobga olmaydi qanday qilib juda og'ir gap bu haligi har birimiz mubtala bo'layotgan illat bu g'iybat lekin ana o'shanday keng yoyilgan illat haqida imom buxoriy aytyaptilarki men inshaalloh bu haqda so'roqqa tutilmayman nega desa men shu hadisni eshitganimda hali balog'atga yetmagan edim o'shandan beri g'iybat qilmaganman yana u kishi aytadilar ahmad ibn hambal rahmathammad alayhi ham aytganlar biz muhadislardan so'rashgan qanaqa qilib minglab hadislarni yodlaysizlar desa amal qilib yani degan amal qilganingizda alloh barakasini berib esingizda qoladi ham har amal qilganingizda eslaysiz masalan bitta sunnatga amal qilsangiz har safar o'sha hadisni eslaysizmi o'z Öz o'zidan xotiringizda u yangilanib turadi o'shanng uchun ilmning muhofazasini eng birinchi demak sharti omili bu amal qilish hisoblanadi va amal bo'lmasa ilm foydadan ko'ra zararga hujjat bo'ladi alloh o'zi asrasin alloh olloh va taolo qur'oni ollohdan faqat olimlar qo'rqadi degan o'sha ushbu oyatni tafsirida sahobalardan adashmasam ibn abbos roziyallohu anhudan naql bor demak qo'rquving qancha ko'p bo'lsa shuncha ilming ko'paygan bo'ladi ilm haqiqiy ilm ko'paygan sari allohdan qo'rquv ko'payib boradi alloh olloh va taolo hammalarimizga o'rganganlarimizga amal qilish baxtini nasib etsin jannat arzon narsa bo'lmaydi bu unga erishish faqatgina haligi bitta ikkita diniy tadbirlarni qilib qo'yish bilan bo'lmaydi bu bunga o'ziga yarasha mehnat o'ziga yarasha demak harakat lozim bo'ladi inshaalloh mana shu

Örgün yetken ilimlerimiz özümüz üçün, ailemiz üçün, el yurt üçün, gelecek avlatlar üçün manfaatli ilim bulup kalışına Allah özgün muvaffak eylegin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in ya